Hammaga salom, aziz obunachilar, sizlarni takrordan ko'rib turganimdan bag'oyat xursandman. Sizlarni kirib kelgan Qurbon bayramingizlar bilan chin qalbimdan tabriklayman. Mavzuda ko'rib turganingizdek, bugun sizlar bilan birgalikda Erasmus Plus loyihasi haqida gaplashamiz. Erasmus Plus nima? Erasmus loyihasi nima? Buni talabaga nima foydasi bor? Shu haqida men sizlarga bugun batafsil ma'lumot berib o'taman. Ozgincha muddat mobaynida video chiqara olmadim, to'g'risi bundan xafa bo'lib qola olmaysizlar. Chunki ba'zi bir sabablarga ko'ra video chiqara olmadim. O'sha uchun men hozir bu yerga dengizga, sohilga piknik qilgani keldim, aylandim. Shu yerda men sizlarga ozgincha ko'rsataman, atrof-muhitni ko'rsataman. Ana undan keyin mavzu haqida gaplashib, sizlar bilan shu mavzu haqida ma'lumot berishga harakat qilaman. Bo'lmasam qani ketdik, boshladik. Aziz obunachilar, men sizlarga shu hozir ozgina atrofni ko'rsataman. Ana undan keyin birgalikda videoni boshlaymiz. Hozir deyarli kun botyapti. Bu yerda ko'rishingiz mumkin mana. Ajoyib. Quyosh botishi mana bu yerda. Mana bu yerda dengiz va sohil. Hamma bu yerda mana aylanib yurishdi. Tepada varrak uchirishyapti. Qo'limdan kelgancha sizlarga hozir ozgincha atrofni ko'rsata qolaman. Ana undan keyin birgalikda videoni boshlaymiz. Sizlarga ham ko'rsatkim keldi, sizlarga ham ulashkim keldi. Balkim bu yerga kelgan bordir, kelmagan bordir. Endi kelmaganlar bo'lsa bitta. Kelmasa ham xuddi kelganday bir qilishsin degan maqsaddan sizlarga shu dengizni, sohilni ko'rsatishga qaror qildim. Mana bu yerdan men hozir ozgina telefonni shu yerga o'rnatib qo'yib, sizlarga shu quyosh botishini ko'rsataman. O'zim chetroqda turib, sizlarga shu manzarani ko'rsata qolay. Ozgincha shu manzaradan bir bahramand bo'linglar. Ana undan keyin videoni birgalikda davom qilamiz. Ozgincha noqyaptimi aziz obunachilar? Bir ham ajoyib manzarasi bor, ko'rishingiz mumkin mana bu yerda. Toqtimi? Shu quyosh botishi uchun ham bitta shundoq like bosib qo'yib, shuni ko'rsatib turib bitta obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha bosib, like bosib, kommentariy qoldirsangiz rosa xursand bo'lardim. Bo'lmasam ko'p gapirmaymiz, davom qildiramiz. Shu yerda men telefonimni shundoq o'rnatib qo'yib, sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Aziz obunachilar. Obunachilar, bo'lmasam qani boshladik shu yerdan. Xo'p, Erasmus Plus, Erasmus o'zini nima? Erasmus loyihasi Turkiyani deyarli hamma universitetlarida bor bu narsa. Erasmus loyihasi siz Turkiyada o'qib turib, boshqa davlatga borib, vaqtinchalikka o'qib kelishingiz mumkin. Bu universitet tarafidan o'zi maxsus tayyorlangan loyiha, programma desa bo'ladi. Bu Erasmus loyihasida, xo'p, talabadan nima so'raladi, nima kerak bo'ladi? Faqat sizda ingliz tilingiz kerak, boshqa hech nima kerak emas. Qanisi darajada ingliz tilini bilsam, Erasmus loyihasiga qatnashish mumkin. Agar siz ingliz tilingiz juda ham ko'p professional bo'lishi kerak emas. Ingliz tilini faqat B1 darajasida bilsangiz yetarli. Ya'ni tushunib, gaplashib shunga javob bera olsangiz bo'ladi. Xo'p, imtihon bo'ladi. Erasmus Plus loyihasiga kirishingizdan oldin imtihon bo'ladi. Xo'p, IELTS sertifikatsiyasiga olish uchun qanaqa imtihonlar bo'ladi? Speaking, writing, listening. Shunda shunaqala imtihon bo'ladi sizda. Agar balingiz yetarli bo'lsa, balingiz sinovdan o'tgan bo'lsangiz, Erasmus loyihasiga qatnashasiz. Har yili 200 ta talaba Erasmus loyihasiga qatnasha oladi. Shu har yili 200 ta talaba universitet tarafidan boshqa davlatga chiqib o'qib kelish imkoniyatiga ega. Erasmus loyihasiga qanaqa qilib qatnashiladi? Agar siz O'zbekistondan Istanbulga, Turkiyaga kelib o'qigan bo'lsangiz, Erasmus loyihasiga birinchi kursda qatnasha olmaysiz, chunki birinchi kursdagilarga hali unchalik ko'p
bilim tajribasiga ega bo'lmaganligi uchun ular Erasmus loyihasiga qatnashish huquqiga ega emas, faqat 2-kursdan qatnashishlar mumkin Erasmus loyihasiga. Xo'p, Erasmus loyihasiga ham qatnashgandan keyin qaysi davlatlarga borish mumkin? Xo'p, kim xarajat qiladi? Universitet xarajatlarini qoplab beradimi yoki talabani o'zi cho'nchagidan to'lash kerakmi degan ma'lumotlar savollar bo'lishi mumkin. Aslini shuni hozir batafsil sizlarga aytib tushuntirib beraman. Erasmus loyihasiga qatnashdinglar, sinovlardan yaxshi o'tdinglar, ya'ni javoblaring, ballaring yetarli bo'ldi. Ballaringiz yetarli bo'lgandan keyin ilk 5 talik sirasiga agar kirgan bo'lsangiz, 5 ta o'rindan uchun siz bittasiga ega bo'lgan bo'lsangiz, sizni tabriklayman. Sizga Erasmus loyihasida o'zi har oyda alohida mablag' ajratiladi. Bular qanaqa bo'ladi? Masalan, shularga tushuntirib berib o'tib ketaman. Xo'p, Erasmus loyihasida yilda faqat bir marotaba, bir yil mobaynı bo'yicha ko'p Turkiyada deyarli hammada universitetlari faqat adashmasam, men eshitishim bo'yicha qidirib ko'rdim ma'lumotlarda. Amerika taraflarga adashmasam yo'q edi, faqat Yevropa davlatlariga sizning universitetingiz qaysi universitetlar, qaysi davlatlar bilan shartnoma qilingan bo'lsa, shu shartnoma orqali sizni universitet o'zi jo'natadi. U yerga borib, siz tahsil olib kelasiz. Ya'ni malaka oshirish ma'nosida tushunishingiz mumkin bu narsani. Boshqa davlatga borib, bilim almashasizlar. Xuddi shunaqa. Xo'p, Erasmus loyihasida boshqa davlatga ketganingizdan keyin ko'p kishi bu yerdan Ispaniyani tanlaydi, Italiyani tanlaydi, Fransiya, Portugaliyani, Irlandiya, shu davlatlarni tanlab, universitetlarga borib talab olib kelishadi. Xo'p, Erasmus loyihasida qancha maosh beradi, ya'ni qanday pul beradi? Agar siz aytganimdek, o'sha 200 talikda ichidan 5 ta o'rinni o'sha 5 talikdan olgan bo'lsangiz, sizga shu har oyda Erasmus loyihasini o'zi tarafidan, Erasmus tarafidan 1000 dollargacha sizga pul berishadi. Bu 1000 dollar to'g'risi Yevropada menimcha yetmaydi. Baribir o'zingizni cho'nchagingizni olib borishingizga to'g'ri keladi, lekin Erasmus tarafidan sizga pul beriladi. O'tgan yilgi narxlar 600-700 dollar edi. 600-700 dollar bo'lganligi uchun o'tgan yilgiga nisbatan yetardi. Bu yil adashmasam ozgincha ko'paytirgan bo'lishlari kerak. Bu Erasmus loyihasini primini, buni prim deyishadi, qo'shimcha mablag'. Xo'p, Erasmus loyihasida o'zingizning sohangiz bo'yicha borib, 1 yil mobaynida talaba o'zini bilimini oshirib, yangi narsalarni o'rganib kelishi mumkin. Xo'p, O'zbekiston talabalari ham bu narsada qatnasha oladimi? Albatta qatnasha oladi. Xohlagan davlatdan qatnashishlar mumkin. Faqat aytganimdek, ingliz tilini bilsalaring yetadi. Professional darajada ham ingliz tili sizdan talab qilinmaydi. Faqat o'rta darajadagi, ya'ni aytganimdek B1 darajasi, B1 darajasidagi, ya'ni siz o'zingiz bilaman, memor gaplashib desangiz, ingliz tili sinoviga qatnashib, faqat 2-kurs, 1-kursdan emas, 2-kursdan qatnashib Erasmus loyihasidan boshqa davlatga siz borib kelishingiz mumkin universitetga. Erasmus loyihasining nima foydalari bor? Men sizlarga shuni hozir aytib beray. Erasmus loyihasini bu birinchisi, men sizlarga aytaman. Birinchisi Turkiya orqali boshqa davlatga chiqib o'qish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Malaka oshirgan bo'lasizlar bu 2. Men sizlarga aytay. Malaka oshirib yangi do'stlarga ega bo'lasizlar. Universitet ko'rasizlar, shahar ko'rasizlar, boshqa davlatlarni ko'rasizlar. Xo'p, bularning ichida 5-6 ta sizlarga foydali narsa bor. Xo'p, birinchisi davlat ko'rish deylik. Ikkinchisi boshqa universitetga ko'rib ega bo'lasizlar. Uchinchisi malaka oshirasizlar, boshqa bilimga ega bo'lasizlar. To'rtinchisi men sizlarga aytsam yangi tanishlar orttirasizlar, do'stlar orttirasizlar, yangi kursdoshlar orttirasizlar. 5 boshqa davlatni ko'rib aylanish huquqiga ega bo'lasizlar. 6-chisi sizlar har oyda qo'shimcha mablag' pul olasizlar. Erasmus loyihasi sizlarga shu narsani beradi. 7-chisi Yevropa davlatlarini ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Bu 7-chisi. 8 ingliz tilini yana ham ko'proq o'rgangan bo'lasizlar. Chunki boshqa universitetga ketdingiz, chunki siz Yevropa davlatining universitetlariga bordinglar.
yuqori darajadagi. U yerda bu universitetda baribir ingliz tilida gaplashgandan keyin sizlar ingliz tillaring yana ham rivojlangan bo'ladi. Eng asosiysi yana men sizlarga aytayman. 9 Schengen vizasini olgan bo'lasizlar, ya'ni Yevropa vizasini olgan bo'lasizlar, chunki siz Yevropaga borib o'qib kelgansiz. Pasportingizda Schengen vizasi, Yevropa vizasi bor sizlarda. Bemalol bu viza bilan Amerikaga borishingiz mumkin. Bemalol universitetni tugatdinglar. Universitet tugatganingizdan keyin yozda bu yerda hamma talabalar work and travel qilishadi. Work and travel qilishgandan keyin Amerikaga elchixonasiga borganda baribir pasportingizni tekshirishadi-ku. Shu pasportingizda Schengen vizasining bo'lishi sizlarga yuqori imkoniyat beradi va Amerikaga viza olishingizni yuqori darajaga keltirish uchun sizlarga Schengen vizasining yana bitta foydasi. Erasmus Plus loyihasi xuddi shunaqa narsa, sizlarga juda ham ko'p foydasi bor. Xo'p, Erasmus loyihasida aslidan sen o'zing qatnashdingmi, bordingmi, yo'qmi? Bu narsalarni qayerdan aytyapsan deyishingiz mumkin. Men borganim yo'q, chunki hali 1-kursni endi tugatdim. 2-kurs kelasi yildan men ham Erasmus loyihasiga qatnashishga harakat qilib ko'raman. Niyatim bor chunki bu yerda hamma universitetlarda, deyarli hamma universitetlarda Erasmus Plus loyihasi bor. Bu sizlarga juda ham foydali, kerakli. Shuning uchun men oldingi videolarimdan sizlarga aytib kelyapman, kelib o'qinglar Turkiyada, Istanbulda. Buni hech ham yomon joyi yo'q. Tem bo'lsa sizlarga ikkita diplom beradi. Universitetlarda dars o'tish jarayonlari rosa ham boshqacha. Videomni ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Adashmasam 5-chi videoyim shu universitetimni ko'rsatganman. Men maxsus universitet o'qiganligim uchun davlat universitetida ham bor baribir anaqa. Erasmus Plus loyihasi. Shuning uchun sizlarga tavsiya qilaman, kelinglar, o'qinglar. Bilimlaringizni oshirasizlar, davlat ko'rasizlar, dunyo qarashlaringiz rivojlanadi, umuman boshqa insonga aylanasizlar. Shahar ko'rgan bo'lasizlar, universitet ko'rgan bo'lasizlar, yangi talabalar, yangi do'st o'rtoqlar orttirgan bo'lasizlar. Yangi bilimlarga ega bo'lgan bo'lasizlar. O'sha uchun kelinglar, o'qinglar, men sizlarga tavsiya qilaman. To'g'ri, baribir hammasiga ham mablag' kerak bo'ladi, ma'lum bir darajada mablag' kerak. Lekin bu mablag' sizlarni o'zingizlarning kelajagingiz uchun o'zingizlarga bu pulni sarflagan bo'lasizlar. Bu bo'lmagan keraksiz narsaga emas. Xo'p, agar kimga qanaqa savol bo'lsa, tushunmagan joyingiz bo'lsa, menga komment yozsalaring, men sizlarga shu kommentlarni o'qib, alohida yana bitta video qilib javob berishga harakat qilaman. Sizlarga bugun gapiradigan mavzuim shu edi, Erasmus loyihasi edi. Agar qolib ketgan biron bir joylar bo'lsa, noto'g'ri gapirib qo'ygan joylarim bo'lsa, sizlardan ming bor uzr so'rayman. Videoim sizlarga yoqdi deb umid qilaman. Bugungi videoim shu haqda edi. Videoni shu yerda to'xtatib tugatishga qaror qildim. Bo'lmasam, mangni videolarimni ko'rib, qimmatli vaqtingizni ayamasdan sarflaganingiz uchun sizlarga rahmat deb qolaman, aziz obunachilar. Men sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Bir-biridan ajoyib videolarni ko'rsatishga Turkiyaning Istanbulda juda ham yaxshi sizlarga yordam berishga harakat qilaman. Iltimos, sizlardan faqat bitta istagim bor. Shu kanalimga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yib, bitta like bosib, shundoq pastga bitta kommentariya qoldirsalaring, men juda ham xursand bo'lardim. Kanalimni rivojlanishi uchun albatta sizlarning dastagingiz, sizlarning ko'magingiz men uchun juda muhim bo'ladi. Men sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Bugungi videoim shu haqda edi. Sizlarni kelgusi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ha, bitta narsani aytish esimdan chiqdi. Hammalaringizni Qurbon hayiti bilan chin qalbimdan tabriklayman. Hammani Alloh qurbonliklarini qurbon qilishga bo'lsa, qurbonliklarni Alloh qabul qilishsin. Allohim kimni qanaqa niyatlari, orzu istaklari bo'lsa, hammani orzu istaklariga yetkizsin. Inshaalloh sizlar bilan kelasi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.